دوستلر من کیپ کچه خناتور خانه با خارنچی و ده سلام خوبین سلام خوبین با خارنچی سلام السلام علیکم عزیز دوستلر عزیز آبوناتلر عرضان سواد کانال گفش کلیپ سیز کانال ما زنگ بوسان این سال بتو آبونا بولش تو نکمه بزنی کانال ده خوکان دیگه برش عرضان تاولر ده آپتوم نخلانی سلر گه نمایش خلامس دوستلر من اشکال لاره سلر گه وادا بیرونم از ده پرده لرده آپتوم جای یکیلی جدا عرضان باید باخچه بازار داشت و قوخانده باخچه بازار دیلده و شده جدا ارزان صفتلی تاورلار جدا کوپه کن حاضر همه اصنه تنش طرف اتامیز بوده بوده بردن ترسک تمانگه چک تمانگه هم برچه سیگه بار ای اونی کتاب لید که چخاره بیرشکم شرایط لار باره کن دوستلار کمیگه خزه بوزه شون ارساله البته تلفن لحن خال درم سیکر ناستیگه بیای مالان مراجعت خلیش لاری میکن دوستلار برچه لارنگه التماس کلوب سورا بقلامز فقط فقط ish bo'yicha telefon qilib murojaat qilishlaringizni so'raymiz. Chunki hamma ishli, uyli, joyli ortiqcha bezovta qilmaslaringizni iltimos qilamiz do'stlar. Opisaniyada o'zimizga nomer bor. Bemalol telefon qilib o'zimga murojaat qilishlaringiz mumkin. Qanaqangi savollar bo'lsa, opisaniyada Telegram kanalimiz bor. Albatta o'tib obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'raymiz. Videomiz ma'qul kelsa, albatta like bosib bizni qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz do'stlar, barchaga rahmat. Videoni boshlaymiz. Do'stlar, mana hozir do'konda ichidamiz. Bu tomonda bu tashqi tomoniga ko'plar asosiy. Bular tashqi tomoniga pardalar mana juda ko'p. Eshik parda. Eshik pardalar do'stlar. Barchasini hozir tanishtirib bitta-bitta o'tamiz. Asosiy chunki bu yerda tovar juda ko'p. Hammasini bir-bir qilishga vaqtimiz ham yetmasa kerak-ku. Nu asosiy katta-katta narxlarni bilib, tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Qanaqangi o'sha material qanaqa, qaytdiki, qayta ishlab chiqarilgan. Undan tashqari mana pardaga shu narsalar ham bor ekan. Bularni ham hozir narxlarini bilamiz. Optim narxini faqat mana tepaga o'sha illaydigan pardani ushlatib qo'ygan uni. Bu arqonchalar, aksessuarlari bor ekan. Hamma narsasi o'shalarni ham tanishtirib, barchasini o'tamiz do'stlar. Endi bo'lmasa hozir mana shu birinchisidan. Bular tashqimi, ichkimi bu? Ichki bu. Bunisi ichki ekan. Ha. Mayli, mana shundan tanishtirib o'taraylik. Optim narxini ko'mini faqat aytasiz. Mana shu do'stlar, mana bo'yi qancha mini? 280. 280, ha? Bo'yi 280 ekan do'stlar, mana uzunligi hammasiniki asosiy shunaqa bo'ladi. 280 bo'lar ekan barchasiniki do'stlar. Mana shu ichki parda, bu necha pul ekan buni narxi? 22000 so'm optimga qilib berasizlar. Shu optim narxini aytasiz, iltimos. 22000 so'm deyishdi mana buni. Buni rasvetkalari bor-a? Bor. Har xil ranglari bor, barchasini qabul qilishlaringiz, ko'rishlaringiz mumkin. Mana ranglari bor ekan do'stlar. Mana ular ekan. Mana 1, 2, 3, 4 xil. Undan tashqari aqda 5 xil. 5 xil rasvetka bor, undan yana bor. Albatta, to'g'rimi? Endi batta o'zida ushlanib qolmagan, undan tashqari aqda ham bor. Taklanganlari bor-ku. Xo'sh, endi mana ularni asosiy bir xil narxdagilar qaytdagi ekan mana shu. Ancha kecha do'stlar mana shu yerdan boshlanyapti, ketyapti mana. Xo'sh, ketdik mana shu yerkacha 24000 so'mdan ekan. O'sha bo'yi aytganimizda 280 ni 280 metrlab qanchadan berasizlar metrga misol? 24000 so'm. Ha, metrajgami? 24000 so'm. Optimga 23000 so'm rolonga berishyapti ekan do'stlar. Mana optim joyi, arzon joyi mana sizlar kurs so'ragan narsalarni mana ko'rsatib o'tyapmiz. Xo'sh, mana bittasini bunday ko'rsataylik, bunday qilib yoyib. Bemalol yuvib ishlatirin edigan bular, ha, kennoy. Ha. Xo'sh. Mana bunisi va boshqacha ekan buni gullilari. Hammasi do'stlar. Hamma necha xil sizlarda assortiment bor? Xo'sh. Ming xildan oshiq. Do'stlar, yangilik. Parda uchun nima kerak bo'lsa, har xil, ming xil assortimentlari bor ekan. Xohlagan maytdan tashqari yana juda ko'p. Bemalol qanaqangiz qiziq bo'lsa, albatta so'rab bilishlaringiz mumkin. Albatta nomerlarni olamiz. Mana rasvetkalari. O'sha aytganimizdek 23000 so'mdan qilib beramiz deyshi, o'sha rulon narxi eng arzon narxda do'stlar. Xo'sh. Endi hozir manaqlarni tanishtirib o'tamiz. Hozir sekin aqlariga o'tam. Bular zo'r ekan, ha? Sifatli ekan-da. Xo'sh, mana shu kecha 24000 so'm deyshdi. Endi bag'i necha pulli bo'lyapti endi? Mana shuni so'rasa chiroyli. 26000 so'm. 26000 so'm, ha? 26000 so'm metrgami, optimga? Metrga do'stlar 26000 so'm bo'lyapti. Mana shu chekkachaga shekil, ha? Yo'q, bularimiz qaychacha? Qaychacha 20 mana ular shekil, ha? Zangari. Aha.
Do'stlar, mana, mana shakkacha 26 ming so'm bo'lyapti. 1 2 3 4 xil ekan. Zangoram ekan. Mana shular 26 ming. Bularda yana boshqa rasvetkalar bor ekan, noy. Boshqa rasvetkalar bor. Shu aytganimizdek 1000 xil assortimentlari bor. Bemalol kimga ma'qul kelsa, zakaz qilishlaring mumkin, do'stlar, mana. Mana ko'rinishi. Shu aytganimizdek bo'yi 1280 dedik. Osh, kinda buni nimaga nech puldan qilib berasizlar? Rolon 25000. 25000 dan 1000 so'mdan skidga bor ekan-da, misol. 1000 so'm farq qilar ekan, do'stlar, asosiy. 25000 so'mdan qilib berishar ekan mana shu tegilarni. Xo'sh. Endi xo'sh. Munolar ekan-a. Qaytdan nechta bo'ldi? Qaysi-qaysilari? Mana shu yerga kelmadi, bittadan. Ha, mana shu. Mana shu qizil bor ekan-a. Mana shu yerdan, do'stlar, mana shu yerdan boshlanadi. Mana 1 2 3 4 5 xil rasvetka ekan. Yaltiroq juda chiroyli. Bularni ham yuvib-yuvib ishlatilaveradi. Nariga 40 mingga. Mana o'zi 40 mingmi? Mana o'zi 40 ming ekan, do'stlar, metri. Mana ularichi? Ularimiz shok. Ha, bular shundan ekan. Xo'sh, bular 40 ming bo'lsa, bo'yi uzunroq necha metr bo'yi mana? Bo'yi 3 metr. Bo'yi 3 ekan, do'stlar, buni. 320 ha, 320 ekan, bo'yi 320, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bularni ham rasvetkalari bor. Kimga agar shular ma'qul kelgan bo'lsa, albatta telefon qilinglar. Zarli juda chiroyli ekan. 40 000 dan yana 1000 so'm o'tib berasizlarmi unga, kimdan bunga? 38. 38 000 so'm, 2000 so'mdan shu rolon olinganga o'tib berishar ekan. Mana degilar sal qimmatroq shekilda. Ko'rinishi ham bir boshqacha ekan-da bular. 80 000. Aha, bular 80 000 so'mdan. Mana do'stlar, toshlari ham bor ekan. Bular yuvsa tushib ketmaydi ekan-da bular. Yuvsa tushmas ekan. Bular qayerdiki bular? Xitoy ekan, ha? Xitoy ekan, do'stlar. Bu adiyolga o'xshagan bir, vabshe qalin ekan. Ko'rpaga o'xshaydi. Ustiga yopinayotsa ham bo'lar ekan-da. Juda qalin ekan bular. Ana rasvetkalar ko'rsatyapmiz, do'stlar. Bular narxi nech bilandingiz ekan-da? 80 000 so'm. 80 000 so'mdan deyishyapti ekan. Rolon olgangachi 75 75 ming so'm qilib berishar ekan rolon olganga, do'stlar. Ana tepadagilarni ham bir tanishtirib o'tib ketaversangiz ham bo'laveradi. 30 ming so'mlar ularni. Ana shular, ha? Juppiga. Juppiga 30 ming so'm ekan, do'stlar, ana shular. Ularichi hammasi bir xilmi? Arqonlilarni 25. Arqonliklar 25 ming so'm ekan. Ana nimalilari 30 ming so'm ekan-da, masalan. Bular 25 ming, 30 ming so'mlar. Xo'sh. Aksessuarlarni tanishtirdik. Endi bag'idagi pardalarga o'tamiz. Mana ular ham shu ikkalasi o'zi komplekt shekilda bular, ha? Bularda nech xil rasvetkasi bor ekan-da? 10 xil rasvetka bor. Gullari ham har xil bo'lsa kerak-a. Ha, mana do'stlar, bunisida guli bor, bunisida toshi bor ekan. Mana ahamiyat bersalaring, hammasida har xil gul, har xil chiroyli, o'ziga yarasha chiroyli berishga berilgan ekan. Xo'sh, endi hozir o'shaqa o'tamiz shekilli, menimcha. Mana ular ichkilarini, kimdan nech puldan deyapsizlar bularni? 50 ming so'm ekan. Ichkilari 50 ming so'mdan ekan, mana do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Bularni ham ichlarida toshlari turibdi, ko'rinib. Hozirni yaqinroq qilib ko'ramiz. Mana do'stlar, toshlari turibdi. Yaqinroq. Mana do'stlar. O'zi komplekt ekan, o'sha bular ikkalasi bitta komplekt ekan, bemalol. Bularni ham mana ichki tashqi qilib, komplekt qilib olishlaring mumkin. Do'stlar, foydalanish uchun ham juda yaxshi. I olib turib uyga ilgani ham juda yaxshi ekan. Rolon olsalaring albatta sizlarga arzonroq tushadi, chiroyli bo'lib foydalanish uchun. Bularni kimni nech puldan berasizlar buni? Ularimiz 50 ming so'mdan. 50 ming so'mdan, ha? 50 ming so'mdan metrgami yoki rolongami? Rolon narxi eng oxirgi narxi, yo yana biri kelmaysin? 48 beramiz. Do'stlar, agar ko'proq olinsa, albatta rolon olinsa 48 ming so'mdan qilib berishar ekan. Hozir endi ularimiz mana anchilarda. Mana bularni 30 ming yupqalari. Ha, do'stlar, endi bu o'sha aytganimizdek optim narxi 48 ming so'm, aytsa sal yupqarog'i bor ekan. 33 ming so'mdan deyshyapti. 33 ming so'm bu optimmi kino yoki opt 30 dan rolonga berishyapti ekan, 33 dan metrga sotishyapti ekan. Endi hozir, do'stlar, mana qilib o'tib, mana ularni ham bir tanishtirib o'tamiz. Kimdan o'tib olsam? Aylam. Hozir mana bular tanishtirib o'tamiz, bittagilarni ham. Ash, yupqalari hozir. Nariga qaraganda bularni arzonroq. Ammo bir xil ekan-a turishlari. Do'stlar, mana mana ularni, mana shu bir xil ekan pashti. Materialda farqi bo'lsa kerak-da. Materialda farqi bo'lsa kerak, do'stlar, bunisi sal arzonroq, no o'shanaqangi, faqat sal arzonroq ekan, do'stlar, mana. Aytganimizdek, mana rasa chiroyli ekan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, do'stlar.
Hammasini o'ziga yarasha chiroyi bor. Bemalol zakaz qilib foydalanishlaringiz mumkin. Va undan tashqari zakaz qilib uy uchun ham, masalan, ilish uchun ham zakaz qilishlaringiz mumkin. Chunki ko'proq zakaz qilsalaring albatta sizlarga arzon tushadi. Foydalanish uchun ham uylaring ko'p bo'lsa albatta zakaz qilsalaring o'shanga yarasha qancha metr desalaring o'shani jo'natib ham berish oradi. 70 ming so'mdan deyishdim bunisini. Metrga 65 ming so'mdan rolonga qilib beramiz deyishdi. Bularda narxini tanishtirdik ham ularda aka. Bular tanishtirdik, o'sha 30 ming so'mdan deyishdi. Xo'sh. Mana ular ham sal arzonroqmi deyman ha bular ha? Bular ham sal arzonroq. Hozir do'stlar, mana uni ham 40 ming so'mdan ekan do'stlar, bu ichki parda. Mana shu uchun komplekt narsa ekan mana. Bu ham xuddi shunday toshlari bor. Har xil mana rasvetkalari har xil. Bularda ham qancha xohlasalaring rasvetkasi bor ekan, bemalol zakaz qila olasizlar. Bularda narxi nechta bilan bo'lyapti aka? 40 ming so'mdan ha? Optimga qancha ekan bular? 40 ming so'm metriga ekan. Optimga 38 ming so'm. Bemalol mana zakaz qilishlaringiz mumkin. Optim rolon narxi 38 ming so'mdan. O'sha aytganimizdek bo'yi 280 ha? 280. Xo'sh, endi bundan tashqari mana bunaqangi, bular ham mana shularga bop ekan. Mana ichi baxmal. Ha, buni ichi baxmalli ekan do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin, hammasida chiroyli qilib baxmal o'rilgan ekan. Mana shu yerdagilar shekilda, buni ham rasvetkasi juda ko'p shekilda, albatta to'p turibdi-da. Do'stlar, rasvetkasi ko'p, bemalol kimga ma'qul kelsa albatta zakaz qilishlaringiz mumkin. Bularda narxi 38 ming so'm deyshtan. Yo'q. Ha. 25 ming ha? 25 ming so'm deyishyapti ekan. 38 ming so'm deb adashib ketibmiz. Optim narxi do'stlar 23 ming so'm deyishyapti mana shunalarda narxini. Juda bayta ko'p do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh, mana ikkinchi. Endi bundan bag'lari necha pul bo'lyapti? Bular qancha? 20. Do'stlar, mana ulari 20 ming so'mdan ekan. Xo'sh, mana ko'rishlaringiz mumkin. Har xil guli bor. Bayta hamma gulini ko'rsatishga prosta sharoitimiz yo'q, chunki pardalar juda ko'p. O tepada ilinib turganini qaranglar, baqa osilib juda ko'p turibdi. 20 ming so'mdan deyishyapti bular narxlarini. Shu metr narxi qanday bular? Optimga necha pulni berasizlar shuni? 19 ming so'mdan rolonga berishyapti. Do'stlar, bayt eng arzon joyi aytganimizdek, ustiga shu 1000 so'm, uzog'i shu 1.5-2 ming so'm uzog'i qo'yishsam, shuncha qo'yishlari mumkin, atak undan oshib nima qilishmaydi, chunki optim sotganlarning hisobiga tovar ko'p ketadi, o'sha pulni tezroq aylantirish uchun. Do'stlar, mana bular ham xuddi shunday narx shekilda, endi 20 ming na bular ham? 20 ming so'mdan ekan. Xo'sh, arzon. Mana shu yo'l-yo'lligi necha pul ekan, noya? 18 ming so'm bular. Mana shu yo'l-yo'llik do'stlar, mana 18 ming so'm ekan. Mana arzonrog'i. Kim xohlasa mana arzonrog'i 18 ming. Mana shuni rulonga necha pul qilib berishar ekan, shuni bir so'raylik. Rulonga necha pul kelmay, rulonga bular 15. Yo, mana ular. 18 lik. Rulonga necha pul qilib berasiz kunday 18 dan? 17 ming so'm, ha. 17 ming so'm, o'sha 1000 so'mdan do'stlar o'rtada nima o'ynayapti? Narxida optim bilan metrda o'rtada pul o'ynayapti 1000 so'm. Mana ularni do'stlar, mana 15 ming so'm, xuddi shunday 18 ming lik, mana 15 ming so'mligi do'stlar. Boshqa ranglari ham bor. Bularda ham albatta 1000 so'm o'tib berishsa kerak, ha. Bularda ham 1000 so'm, 1000 so'm qilib. Do'stlar, mana kimga qiziq bo'lsa albatta qiziqishlaring mumkin. Bayta 15 ming, o'zi sekin-sekin arzonga qarab ketyapmiz mana. Ana, mana ular 20 ming so'm. Bulari mana 20 ming so'm ekan. Turkiya bular, ha? Ha, do'stlar, bular turetskiy ishlar ekan. Nech pul deyshtdi? 18 deyshtimi? 20. 20 ming so'm berishyapti ekan metriga. Optimiga nechta pul berishyapti? Ming so'm o'tib berishadi albatta. Do'stlar, mana turetskiy parda kimga kerak bo'lsa, o'sha telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. O'sha aytganimizdek 20 ming so'm optim narxi 19 ha, 19 ming so'm o'sha qilib berishar ekan mana. Har xil. Mana ularni do'stlar, metrga 22 ekan. Agar rolon olsalaring, xo'sh, 20 mingdan berishar ekan do'stlar, mana har xil rasvetkalari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin, rasvetkalari juda chiroyli. Chiroyli bunaqa gullari bor ekan do'stlar. Kimda bular ham xuddi shundan shekilda. Do'stlar, mana ular 22 ming so'mdan ekan, chiroyli qilib. Har xil gulchalarli.
22 ming so'mdan. Bularni ham 21 qilib berasizlar, aka, noya. 21 bo'lar ekan bular. Bu ham xuddi shundan, aka. Bu ham Turetskiymi? Turetski bular ekan. Bo'yi 320 ekan, do'stlar. Mana 23 ming so'm sotishyapti ekan metrga, rolonga 22 ming so'mdan berishadi, do'stlar. Mana barchasini tanishtirib o'tyapmiz mana. 22 ming so'mdan ekan, ha? O'sha aytganingizdek, bu ham Turkiya, ha, kimni? Do'stlar, mana shundagilar hammasi Turkiya ekan, mana ko'rishlaring mumkin. Mana rasvetkalari, xohlaganlaringcha bor. Bundan tashqari bitta ilinmaganlar ham juda ko'p, ha, kimni? Mana bunisi vobsha ichkarida qolib ketgan ekan. Mana ular 25 ming ekan, do'stlar, Turetskiy ish ekan bular. Optim olganga 24 ming so'm qilib berishadi. IP'lar, IP'ga bormi ularda? Ha, IP'da to'qilgan ekan, o'shaning hisobiga ozgina qimmat. Do'stlar, bular tanishtirib o'tdik. Iplarni ham birro aytib o'tkazsiz, kimlar shularni? Eng tepadagilar jup 15 ming, ha? Jup 15 ming so'mdan ekan, do'stlar. 14 ming so'm qilib berishadi. Do'stlar, hammasiga shu aytgan narximizda ming so'm, ming so'm shu aytganda o'tib berishyapti. Mana ular 20 ming so'mdan ekan. Qizil, ha? Qizil 25 ming so'm, chunki hammasini bobonchiklari, mana toshlari hammasi har xil bo'lyapti. Mana ular 30 ming so'm jupi. Bulari 40 ming so'm ekan, do'stlar, mana. Bundan tashqari yana bor, voy, birasizlarda. Batta shu ozroq qilib qolishgan ekan. Xo'sh, mana ularni nechta pul yashkin? 20 ming so'mdan ekan. Rasvetkalar bor, jupi. Bemalol telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Maktabda yashinib qopti. Bularingiz nechta pul? 20 ming so'm. Aha, buni 30 ming ekan. Do'stlar, mana barchasini tanishtirib o'tdik. Ha, mana shuni ham. Bular nimalar bu o'zi? Bu ham pardali. Bu ham pardali. Adnatonni shu material ekan, do'stlar, mana. Bularni qanaqa material deyshadi bularni? Kadifen? Kadifen. Hech bunaqa narsaga ish tushmagan uchun bilmaysiz hamda. Rasvetkalar, do'stlar, mana. Xohlaganlaringcha bor. Bular qaytdiki, bular asosiy. Mana shular. Xitoy, ha? Xitoy. Aha. Do'stlar, mana menulari koreyski ekan. Koreyskilari necha pul ekan, kimlar? Koreyskilari 48 ming so'm metrga sotishyapti ekan, 45 ming so'm optimga berishadi. Do'stlar, mana bemalol. Yaqinroqdan olaylik mana. Yaltirab juda chiroyli koreyski narsa ekan. Buni ag'i ham, bag'i ham yaltirab turadimi deyman, ha? Yoki ha, ikki qavatli, ha? Xo'sh, mana arzon, mana ularichi kinoya, Xitoydikini qanchadan deyapsiz? 35 ming so'mdan ekan bular, do'stlar. 34 ming so'm optimga, 35 ming so'm o'sha metrga sotishyapti ekan, do'stlar, mana arqalari. Do'stlar, mana barchasini tanishtirib o'tdik, qo'ldan kelgancha harakat qilib. Bemalol. Mana kimga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta telefon qilishlaring mumkin. Endi kinoya 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoitlaring bor. Ha, agar zakazni ko'proq qilsa, inshaalloh zakazni ko'proq qilsalaring, do'stlar, 12 ta viloyatga chiqarib berishadi. Barcha sharoitlari bor. Telefon nomerlarini hozir qoldiramiz. Barcha murojaat qilib zakaz qilishlaring mumkin. Telefon nomerlari 90 305 304 304 85 85 ha. Do'stlar, mana shu nomerda mana ekran ostiga qoldiramiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bor. Kimga mana shu optim pardalar, 1000 xil assortimenti bor. Bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, barchaga rahmat. Do'stlar, mana keyingilari hozirgi yozgi ketadigan bunaqangi shlyapachalar, kepkachalar, qizchalarga, balachalarga, hammaga bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Hozir bitta-bitta tanishtirib, narxlarni tanishtirib o'tamiz. Bundan tashqari akamizdan so'raymiz, shu 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bormi yo'qmi? Ularni ham bilib, hammasini aytamiz. Bu yerda faqat optim narx. Aka, donaga sotmaysizlar, aka. Do'stlar, bu yerda faqat optim narx, donaga yo'q. O'shani hisobiga hozir optim bahosini aytib ketamiz. Sizlar shu olib foydalanishlaring uchun, juda qulay bo'lishi uchun, do'stlar. Hozir endi bitta-bitta tanishtirib o'tib ketamiz mana shu yerdan endi. Aka, endi mana yetaklardi. Qanchadan berasizman bularni? 12. 12 ming so'm. Mana ularni bir xil narxi qaysi ekan endi bittagini? 7 ming. Mana shularmi? Mana shu uchalasimi? Do'stlar, mana uchalasi 3 xil, 4 xil rasvetka bo'lsa kerak, 3 xil ekan bitta. Mana shularni narxi 7 ming so'mdan ekan. Hozir mana bittasini olib, yaqinroqdan ko'rsatib, ko'rinishi, ichki ko'rinishi mana. Ko'rishlaringiz mumkin, 7 ming so'mdan optim narxi, do'stlar. Necha xil rasvetka bor ekan buni?
to'rxil, to'rxil rasvetka bor ekan, tugab qopdi. Mana hozir bitta 3 xil qopdi do'stlar. Xo'sh, endi bu o'g'ballachalarga endi asosiy, balachalarga ekan asosiy. Mana ko'rsatyapsiz, mana ko'rishlaringiz mumkin. Juda chiroyli qilib, mana karusellarni ham urishgan. Asa chiroyli bo'lgan. Endi do'stlar, mana ularni tanishtiramiz. Bular necha puldan ekan mana ular? Ular 12. 12 ming qaytgacha endi 12 ming. Maykacha. Mashinagacha. Do'stlar, mana mashinadan bunday ketyapti. Mana shu 4 ta qator, 3 ta qator ekan. 12 ming so'mdan ketyapti. Bular necha xil rasvetkasi bor ekan? Bular rasvetkasi ko'p. Ko'p, ha? 10 xil, 15 xil bormi? 10 xil, 15 xil rasvetkasi bor, do'stlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, quloqchalarda qilib mana chiqib turadi, juda chiroyli qilib qilingan. Mana ichki tomonlari juda akkuratni qilib tikishgan ekan do'stlar, mana bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Hammasini rasvetkasi har xil. Mana tanishtirib o'tdik. Aytganimizdek, 12 ming so'mdan dedingiz aka bularni. 12 ming so'mdan. Endi mana qizchalarga asosiy kepkachalar bor ekan, mana mana shu yerda do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin kepkachalar. Rasvetkalar juda chiroyli. Qizchalarga mana o'zlari yulduzchalarni urib, kaziroglari chiroyli qilingan. İçki tamamlarını hem tikişi çıraylı. Bağda lipuçkası var. Boşluğa moslava alış mümkün. Bir de kulayı dostlar bana. Yetti mi olur? Buradan hiç bir daha çekin. 10 misimden. Dostlar bana şunlar 10 misimden. Eke bana kısçalar üçün. Her kıl rasvetke. Bunda yan bir 10 kıl 15 kıl bu sekere. 10 kıl 15 kıl rasvetke var. Bana benim ayol kuruluşları mümkün dostlar. Kim ki kızı olsa dostlar. Ekemizin numarlarını ekran astıge. Bana menşitte buladı. Bemalol telefon qilishlaringiz mümkün. Hozir so'raymiz, o'sha 12 ta viloyatga chiqarishga sharoitlari bormi, yo'qmi deb bilib qiziqamiz do'stlar. Xo'sh, qizchalarimizga. Mana shu sizga chiroyli turadi-da. Olasizmi? Ay, jonga aytingda emasmi olib berasizsan? Mana shu ham chiroyli turdi. Qani endi keyincha bir ko'rsat. Yo'qqa chiqadigan sizmi? Ha, ovorar ham qizchasi. Mana do'stlar, mana kepkacha qana turdi. Qani baqa qaranchi? Voh, bunday salom qilib qo'ying. Salom qilib qo'ying, baqa kelingchi. Salom. Maladiz. Hozir. Salom qilib qo'ydingizmi? Ha? Maladiz. Do'stlar, mana mana shularni tanishtirib o'tdik bularni. Bular necha pul dedingiz aka yana bir? 10 ming so'mdan, ha? 10 ming so'mdan tanishtirdik, yana bir bor aytyapti narxni 10 ming so'mdan. 10 xil 15 xil rasvetkasi bor, bemalol telefon qila olasizlar kimga kerak bo'lsa do'stlar. Endi mana balachalarga ketdi bitta. Qaytgacha aka bir xil narx endi bag'i? Hammasi bir xil. Do'stlar, mana shu yerdan mana ketyapti. Bag'i ham umuman shu qizchalardiki, balachalarki mana bag'dan ketyapti hammasi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 10 ming so'mdan hammasi. 10 ming so'mdan akamizga shunday sanab turib do'stlar. O'g'il balachalar kimi, qizchalarni kimi, barchasini tanlab olishlaringiz mumkin. Undan tashqari mana hammasini guli har xil. Mana rasvetkasi juda ko'p, 10 xil, 15 xil rasvetka bor ekan. Bu juda ham ko'p ekan, ya'ni mana ularniki. Undan tashqari mana unaqan gullilari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bunaqalari bor ekan, bu qizchalarga ekan, bu qizchalarga chiroyli ekan. Qizchalarniki bor, 10 ming so'mdan do'stlar tanlab olaverasizlar. Akamizda asosiy ishlari boshlanadi. Mana tanishtirib o'taylik. 5 ming so'mdan boshlanadi, og'i 12 ming so'mgacha ekan aka. Ishlari juda sifati zo'r. Tanlab olishlaring mumkin. Mana bunisi quloqchali ekan, chiroyli. Bu ham necha pul aka bu? Bu ham 10 ming so'mdan ekan. Mana shu ishlari mana 5 ming so'm. Aka 5 minglik ish ham chiqarib turasizmi ko'p? Bugun o'zi oz qopdi shekilli. 5 minglik ishlari ham bor mana do'stlar. Ko'rishlaring mumkin do'stlar. Barchasini men tanishtirib o'tishga harakat qilamiz do'stlar. Xo'sh, 5 millikda ham necha xil rasvetkasi bor ekan? 4. 4 xil rasvetka bor, ha? Bularda materialidan farqi bor, o'shaning hisobiga. Materialning farqi bor, o'shaning hisobiga narxi oshib tushib, shu nima bo'lyapti do'stlar? Aytganimizdek, 5 ming so'mdan og'dan 7 ming so'mdan panamachalar bor. 10 ming so'mdan kepkachalar mana tanlab olishlaringiz mumkin. Kimga qiziq bo'lsa do'stlar, mana tanishtirib o'tdik hammasini. Endi aka mana obunachilarimizdan asosiysi shu boshqa viloyatlardan-da. Telefon qilib, zakaz qilib qolsa, o'sha boshqa 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoit bor. Do'stlar, 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoit bor. Aka sir bo'lmasa, bir kunda nechta chiqadi? Yuk. 500 ta.
Mintagacha chiqadi do'stlar. Bir kunda mintagacha chiqar ekan yuk. Bemalol qo'rqmasdan zakazni qila olasizlar. Foydalanish uchun juda sizlarga juda qulay bo'ladi deyman do'stlar. Endi aka nomeringizni aytsangiz, nomeringizni olsak xudo xolasa kimga qiziq bo'lsa albatta telefon qilishadi. Ha aka. 91 li 147 06 06 88. Do'stlar kimga mana shunaqa kepkachalar kerak bo'lsa albatta telefon qilinglar, murojaat qilinglar. Uzoq yo'llaringizni yaqin qilib sizlarga jo'natib berishadi do'stlar. Barchaga rahmat.